Bismillahirrahmanirrahim. Ömer radıyallahu anhuga ait bir belge. Kumandanlardan Said ibn Abu Waqqas ve onun yanındaki mücahitlerine şu vasiyetini kılgan. Sana ve emrahlarınga her kandak ahvalda Allah'tan korkusunlarını buyuruyman. Takvalık düşmanga karşı en yuqori adırlıktır. Jangda en güçlü kuraldır. Sana ve emrahlarınga şunu buyurup qolamanki, sizlerden sadır bolduğan günahlardan, düşmanlarınlardan azar eylegenlerden köprek azar eylanglar. Bir cemaatning gunohlari ularga nisbatan düşmanlardan bekrak xatarlikdir. Musulmonlar öz düşmanlarining Allohga qilgan osiyliklari tufayli Allohga yordam ko'rdi. Bundaq bo'lmagan bo'lsa edi, biz ularga jati yetolmaydik. Ne sonimiz, ne kuchimiz ularninkidan ko'p emas. Agar gunohda ular bilan o'xshash bo'lsak, kuchlari bilan bizdan ustun bo'lgan bo'ladi. Bizdagi farq sababli Allohning yordamini ola olmasak, öz gücümüz bilen ularni yengolmaymiz. Şunu yaxshi bilinglarki, bu safaringlarda sizlar bilan birga bo'ladigan, qilganlaringlarni bilib turadigan Alloh tarafidan vazifalantirilgan farishtalar bor. Ulardan hayo qilinglar. Hargizmi Alloh yo'lida turib, Allohga osiylik qilib gunoh qilmanglar. Shundoq bir vahimaga hargiz tushib qolmanglar. Dushmanlarimiz bizdan battardir. Biz gunoh qilsakmi, ular bizdan g'olib kelolmaydi. Qanchilgan qavmlarga ulardan necha battar kishilar musallat qilingan. Allohdan dushmanlaringlarga qarshi yordam so'raganlardek, o'z nafsinglarga qarshimi yordam so'ranglar. Nuriddin Yiltizning Kishi vaqtining ko'p bo'lganlar nomli kitobining birinchi qismidan.